Tasviriy san'atda o'ziga xos yo'nalishlar bir qancha bo'lib, ularning yangicha yo'nalishi yoki turi haqida hozirgi videorolikda bilib olasiz. Amerikalik rassom Dinjilian oddiy shisha idish ichiga tutun yordamida surat chizishini kashf etdi. Uning bu san'ati endilikda butun Amerika Qo'shma Shtatlari bo'ylab yoyilib bormoqda. Jim avval shisha idish ichini tutun bilan to'ldiradi va undan keyin rasm chizishini boshlaydi. Siz ko'rayotganlar Jimning ijodiga mansub asarlar bo'lib, agar uni shunday deyish mumkin bo'lsa, bir qarashdayoq o'zgacha ekanligi bilinib turadi. Tasviriy san'atning ushbu yangi turida ijod qilish uchun rassom juda mashaqqatli yo'lni bosib o'tishi aniq albatta. Buning uchun rassomga temir asablar yordam berishi mazkur asarlardan ko'rinib turibdi.